nimamiz bor qabrga? Nima tayyorlab qo'ydik? Nimadan xotirjammiz? Nimaga qo'rqmaymiz? Nimaga qaytmaymiz birodarlar? Xadicha onamdek zot Allohning rizosini topgan, Alloh tomonidan jannat bashorati berilgan insonlar shundoq qo'rqib turibdilar u. Nimaga biz qo'rqmayapmiz? Nima deymiz Allohga, Robbimizga nima deb Rasulullohning huzurlariga qaysi bet bilan boramiz? Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib, oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin ilohim. Inshaalloh. Nima deb javob beramiz? Alloh bizni kechirsin. Alloh bizni mag'firat qilsin. Alloh bizni rahmatiga olsin. Ilohiy, bandamiz bechoradirmiz. Havoi nafs ila ovoradirmiz. Erurmiz barcha isyonlarimizga iqror. Musulmon o'g'li qilmas ishlarimiz bor. Birodarlar, zino qilib qo'ydik. Aroqlar ichib qo'ydik. Aroqlar qo'yib qo'ydik. Boshqa gunohlar qilmiz bor. Parvardigor, bizlarga tavfiq ber. Bizni qalbimizni o'zingdan qo'rqit Parvardigor. Munofiqlik sifatidan asira, munofiqlik illatidan asira. Allohim, qalbimizda iymon da'vosida turibmiz. Shu iymonni haq degin, shu iymonni qabul qilgin. Parvardigor, hadimiy dargohingga boramiz. Hadimiy haqiqiy uyimizga kiramiz. Parvardigor, iymonimizni hamroh qilar. Bir kun dunyodan ketar kunimiz bor. Yo bugun, yo erta. Xaridor keladi jonimizga. Jonni jonon so'rabdi. Bermasak bo'lmas edil. Chunki u na sanikidir, na maniki. Hazrati Bedil aytibdilar: "Ey qalbim, jonni jonon so'rayapti. Jonni bergan zot so'rayapti. Bu bermasak bo'lmaydi, chunki u na saniki, na maniki, uni berish kerak." Berayotganda so'ramagan Parvardigor, olayotganda ham so'ramaydi. Rafatan kelib shundoq bo'g'adi, girbonimizdan bo'g'ib olib ketadi jonni. Sandan Parvardigor, yolvorib so'rayman. Azroil alayhissalom bilan bizlarni joy namoz ustida uchrashtir Parvardigor. Sajdada ro'para qil, tilovati Qur'onda ro'para qil. Masjidga ketayotganimizda ro'para qil Parvardigor. G'aflatda o'lib qolmaylik. Ichib vujudimizda aroq, og'zimizda aroq hidi bilan, sigaret, nosvoy hidi bilan seni huzuringa bormaylik. Parvardigor, biz sendan ko'p narsa so'rayotganimiz yo'q. Iymonimizni hamroh qivar Parvardigor. Qabrga iymon bilan kirib ketaylik. Amali solihotlarimizni qabul qil. Xatolarimizni kechir. Tavbalarimizni qabul qil Parvardigor.